Elga xizmat qilganlar aslo kam bo'lmaydi. Bugungi kunda yosh tadbirkorlar safini tobora kengaytirish maqsadida hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar o'z samarasini bermoqda. Bu esa mamlakatimiz barqaror iqtisodiyotini shakllantirish va islohotlar natijasida inson omiliga hukumatimiz tomonidan yaratib berilgan e'tiborning tadbirkorlar tomonidan ongli ravishda to'g'ri tushungan holda o'z faoliyatlarini davom ettirishga sabab bo'lmoqda. Bandixonlik Jahongir Ergashev ham ana shu imkoniyatlardan keng foydalanmoqda. 18 yoshli lavhamiz qahramoni hukumatimiz tomonidan yosh tadbirkorlarga ajratilayotgan imtiyozli kredit olib, maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchasi Sardoroshxona faoliyatini yo'lga qo'ydi. O'zi bilan 2 nafar kishini ish bilan ta'minlab, oilasiga moddiy tarafdan ko'mak berib kelmoqda. Tadbirkorlikni boshlash uchun dadillik bilan qo'rqmasdan ishga kirishish lozim. Ikkilanish, tuskashlik bilan ko'zlangan natijaga erishish qiyin deydi biz bilan suhbatda Jahongir Ergashev. Oilamga og'rim tushmasligi uchun ham yoshlikdan qiziqib yurardim, keyin Muzaffar degan ustoz bor. Birinchi ustozim. Yoniga 2020-yil. Men shogirdga oling noyabr oyi edi. Shogirdga oling deb bordim. Qabul qilishdi. Yonimda 8 oy yurdim. Ikkinchi ustozim Jarqo'rg'ondan. Jarqo'rg'onda ham 3 oy tahsil olib keldim. Shunda meni ko'rib turganingizdek davlat tomonidan imtiyozli kredit berishdi 33 million. Jamshid Jo'rayev ham sartaroshlik kasbiga yoshligidan qiziqadi. Shu sababli Toshkentga borib, sartaroshlik kurslarida tahsil oldi. Ustozlaridan o'rganganlariga amal qilib, xalqqa xizmat ko'rsatib kelmoqda. Birinchi ustozim qiziqish bo'lgan sartaroshlikka 2017-yil yoniga borib, sentyabr oyida yoniga borganman. 2017-yildan boshlab bitta ustozda 5 yil ishladim. Ham o'rganib, ham birga yurib ishladim. Keyin 2021-yil dekabr oyida Toshkentga tayyorlanishga, malaka oshirishga ketdim. Malaka oshirishni sizga kim tavsiya qildi? O'zim internet saytlar orqali Otabek Bolatov degan sartarosh Toshkentda internet orqali topdim-da. Keyin 3 oy malaka oshirdim. Bir kunda 250 200 shunaqa. O'rtacha nimasi 200 da. Jahongir faqatgina sartaroshlik kasbi bilan chegaralanib qolmasligi, kelajakda o'zi tanlagan yo'nalish bo'yicha oliygohda ta'lim olishini ham yashirmadi. To'g'rida hali yosh bo'lsa, bir yigitga 40 hunar ham oz deganlari shu bo'lsa kerak. Abitgacha maktabda, abitdan keyin sartaroshxonada o'rganchi bo'l, shogird bo'l. Ko'rib turganingizdek, xudoga shukr. Hammasi yaxshi ketyapti. Texnikaga qiziqaman, mashina sozlikka. Han, nasib bo'lsa. Darvoqe lavhani suratga olish jarayonida bizga Bandixon tumani yoshlar ishlari agentligi rahbari Oybek Eshpolatov hamrohlik qildi. Muhtaram yurtboshimizning 2022-yil 19-yanvardagi yoshlarga oid davlat siyosatini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi chora-tadbirlar to'g'risidagi yoshlar ittifoqi mahallalarida yoshlar tashkilotining faoliyatini yo'lga qo'yish masalasi maqsadida 92 sonli qarori qabul qilindi. Qarorga asosan tumandagi 22 mahallada yoshlar yetakchilari faoliyati yo'lga qo'yildi. Qarorda ko'rsatilgan bandlarning ijrosi yuzasidan mahalladagi har bir oilaga xonadonbay fuqaroga kirib o'rganilib, yoshlar xatlovdan o'tkazdik hamda yoshlar balansini shakllantirdik. Shu balans asosida ijtimoiy himoyaga muhtoj, muammosi bo'lgan yoshlar manzilli ro'yxat asosida shakllantirildi. Hozirgi kunda yoshlar daftari platformamizga tumanimizdagi 22 mahalladan 850 dan ortiq yoshlar daftariga kiritildi. Shu yoshlarga biz hozir yo'nalishlar kesimida iqtisodiy, ijtimoiy muammolari yuzasidan yordam ko'rsatmoqdamiz. Xususan 49 nafar yoshlarning to'lov kontrakt summasini to'lab berdik. 29 nafar yoshlarga bir martalik moddiy yordam berdik. 410 nafardan ortiq yoshlarga 10 yilga ijaraga hamda takroriy ekinga yer maydonlari olib berildik. Ijtimoiy holati o'rganib, ularga yerlarini tayyorlab beryapmiz, urug'liklar olib beryapmiz. Bundan tashqari 5 tashabbus olimpiadasi doirasida 2500 dan ortiq yarim yillik natijalarga ko'ra 2500 dan ortiq har bitta mahallada tadbirlar tashkil etildi, uchrashuvlar tashkil etildi. 20 mingdan ortiq yoshlarni qamrab oldik. Biz hozir bu yoshlarga oid davlat siyosatining ijrosini ta'minlash maqsadida amalga oshirayotgan islohotlarning bir debochasi sifatida mana
50'den artık yaşlarımızda tadbirkarlık faaliyeti kızıkanlığı için krediler alıp verdik. 33 milyon sonu geçe bulgun krediler alıp verdik ve onlar hazır günde öz faaliyetlerini yolu koymakta. Kuyrup durgunlarınızda bana şu başına yuvuş akıp çastayım. Yaşımız 33 milyon sonu krediti alıp, özü bilen birge iki nefer yaşının bandlığını tamamlamakta. İmtiyazlı kredit 33 milyon sonu geçe garavsız 14 faizli imtiyaz bilen veriliyordu. Bir ayda? 6 ay imtiyazlık devri var. 6 aydan keyin 3 yıllık kredit. 6 ay geçe fakat faiz töleydi. 6 aydan keyin 30 ayga asosiy to'lovni taqsimot qilingan. Tumanda bunday yosh tadbirkorlar talaygina. Ular mashina yuvish shoxobchasi, yaxshi kunlarni tarixga muhrlovchi foto video studiya, hunarmandchilik va tadbirkorlikning turli yo'nalishlarida faoliyatini yo'lga qo'yishgan. Bu haqda esa loyihamizning kelgusi sonlarida batafsil hikoya qilamiz.